Mayli. Meni kitabım. Qurdi, biz usul oynaylik ichida. Yaxshi. Biz kechikib qoldik. Boshlanib bo'ldi. To'xtanglar. Vatan kanıcı oyna. Hey, oyun oxirlashdi. Mayli, ha? Qurboniyat qisama boshlanib ketdi. Boyğocam özümle uslu oynasam deydi. O bek so'mi gerken. Nasriddin aka, qaradim. Boy go'shtamni qilyapti-da. Bayning ko'ni kesili yana qo'zg'alibdi-da. Men bir amal topay. Ha, bo'ldi. Boyğocam ko'ranglab ketyapti. Boyğocam, ham yiningizga hezi bo'ling. Aminim. Aminim qara. Hoy. Hey, hoppa. Bir dur. Nasriddin aka, biz usul oynaylik-chi. Savtaga qurboniyatingizga muborak bo'lsin. Ha, Nasriddin efendi, ben sana bir numar ko'rsatib beray. Ha? Hey! Savtaga qaltiskansiz. Sansını sep bo'lgandan keyin ozroq akal, tetib baqay. Albatta. Semizgen. Vay, yaxshi. Rosti semizgen emasmi? Voy, chalo. Kim urgan? Chiroyli xotin. Atti endi qo'y beqyaptamdi-la. Qurboniyat gap qoldi emasmi? Yana qo'y so'ydigan kambag'allar go'sht tarqitadigan ekan. Ajab og'irdi. Yana o gadaylar go'sht taqitib beramdi-la. Meni shunda qilg'isi bor damsan. Qandoq qilsam bola? Beshim hajatmi qotdi. Nima degan mezlik? Bizning uyda sog'insangiz hammadan mezlik, hammadan tatliq. Nasriddin, po'chilik qilma. Men kichik vaqtimda azaldan po'chilik qilmaydim. Amisa silicha cho'ng bo'lganda po'chilik qilsa bo'lar ekan-da. Bu balinizi. Sağınızda nasip oldu. Köpçülük tez gelip tetip yakınlar. Nima degan mezlik? Yana Nasriddin akam yaxshi ekan. Ba'zi odamlarga o'xshamaydi ekan. Nasriddin aka. Sening da'vat bilan Boyğocam-ku deyman. Jo'ylima. Mening dadam undaq bexil emas. Sening dadang eng bexil odam. Undaq emas. Shu. Undaq emas. Vay bo'ldi. Talashmanglar. Qurboniyatda ko'pchilik cho'qim inoq o'tishi kerak. Qo'yitda men ko'pchilikning dadam taqsimlagan go'shtni cho'qim yeyilishiga kafolat berman. Undaq bo'lsa biz cho'qim saqlaymiz. Nima degan mezlik? Yo'q, bundaq bo'lishga bo'lmaydi. Bir amal topsilichu. Dada, ana, men qaytib keldim. Qo'y go'shtini bo'lib bo'ldinglarmi? Dadam nima degan yaxshi? Qozon go'shti. Oye, qozam astroq ye. Xotin, mening bir amalim bor. Nima? Qanday amal topdilar? Sizlar bak aqlliqchimi? Bu gadaylar sunak hajilisin. Bizning uyning sunaklarimi bak damlik. Balam çekilme. Men do'stlarimga go'sht taqitib berma. Hey, bo'lmaydi. Go'shtni ulaysa sen nima yeysan?
Bak, men nima degan aqlliq. Bunday amalni faqat menla o'ylab topa olayman. Qandaq? Asta! Nima ish qilyapsan, bola? Hopla! Suratlarni nima deb ko'mayibsan? Muallim bizga ish qolgan so'ngaklarni ko'proq ko'mmasdan chirim bo'lmaydi degan. Ana! Voy, qo'zam, bo'ldi. Yig'lama qo'zam. O'g'lim, men sana cho'ng xo'rozdan birini tutib beray. Yo'qolsizlar. Abla, qilib qolganlarning hammasi lo'q go'shtlar. Chaqlig'im yo'q. Ish qilib go'shtni berishga bo'lmaydi. Amal topdim. Lay. Xotin, men amal topdim. Hocam, sizlar bak aqlliqchimi? Voh, nima degan muzlik so'zi bu? Nasriddin apandimlarning so'zisi shunday muzlik. Nima degan mezlik, ha? Sağzını ko'rsamla qo'zig'im echib ketadi. Go'sht tarqitimiz. Men yiroq yaqinga dag'ib ketgan katta boy. Shariatning qoidasi bo'yicha bugun qurbon etak mushunda xushalliq kunlarda qurbonlik qo'yning go'shtini haqam soylarga sadiqa qilaman. Qandaq? Kuni g'arbdan chiqqan o'xshamamdi. Kelinglar, hammanglar kelib turanglar. Boyxo'jamning uyining go'shtini purg'ilib turanglar. Ha, boyxo'jam. Hay, boyxo'jam, menga bir qoch bersa. Yo'q qilaman. Boyxo'jam. Hammanglar go'shtning mezilik purg'ini purib oldinglar-ku deyman. Hammanglar go'shtning mezilik purg'ini purgandan keyin qoida usul bo'yicha ancha-muncha bir narsa berishinglar lozim-ku deyman. Qurbon et, boyxo'jamning puraq purtishi yetib bo'lib qoldi. Unda qurbon etni tehi ko'rib boqmabdi ekanmiz. Sansa. Bayxo'jam, 2 kundan buyon burnim putib qilib, hech qanday narsaning purg'ini purganmidim. Qoida yo'sin bo'yicha men sizga hech qanday sog'ib bermasam bo'ladigan-ku. Sen hammang anglab turish. Qo'limdagi bu go'shtning purg'ini purgan odam kun o'ltirishdan burun sanzini mening uyimga olib yo'q qilish kerak. Men boy hisob kitobni intayin inchki qiladigan odam. Boyxo'jam odamni bak bo'zaq qildi, Nasriddin aka tez amal topqini. Bir o'ylab boqaychi. Amal topildi. Bayxo'jam, Nasriddin efendi, sen hozirda sanzini ip keldingmi? Bayxo'jam, men sizga sanzi ib kelamidim. Sizga tangi sog'i qilsam qanday deydilar? Tangi? O'zi deydingmi? Nasriddin efendi, bu nima deydiz? Boyga ma'quldimi? Bayxo'jam, tez o'yg'ansizlar. Nima? Sen yenib olmoqchimi? Men yenib olmayman. Biroq sizlar bu tangilarga ega bo'lgandan keyin go'shtni hammalarga taqib berdilar. Bo'ldi, endi sizlar guvoh bo'linglar. Kun o'ltirishdan burun men tangilarni topshirib olsamlar, go'shtni sizlarga ulashtirib beraman. Unda bo'lsa, Bayxo'jam, gapimiz gapchimi?